Kayfiyatlar yaxshi mı? Eshitilmayapti. Juda ham yaxshi. Go'zal qo'shiq insonga qanchalik yaxshi kayfiyat baxsh etsa, yaxshi kulgu ham insonni shunchalik baxtiyor qiladi. Shunday emasmi? Hozir ijozatingiz bilan mana shu sahnaga o'zlarining beg'ubor hazillari va ajoyib chiqishlari bilan biz sizni allaqachon sevimli ijodkorlarimizga aylanib ulgurgan quvnoq yigitlarni taklif qilmoqchiman. Guldiroz qarsaklaringiz ostida albatta Comedy UZ rezidentlarini marhamat. Karşınızda Comedy UZ rezidentlari Anvar Sanayev konsertiga xush kelibsiz. Yigitlar, mana tashqaridan bir qarab turdim-da, bilasizmi? Anvar Sanayevni men limuzinga o'xshatdim lekin. Voy, nimaga? Nimaga oke? Endi qaranglar, birinchidan bo'y baland ekan. Xo'p. Ikkinchidan jat to'y bo'lib ekan. Xo'p. Va uchinchidan sevgi mashinasi, ha? To'g'ri. Ha, unda Shukrullo Isroilov Prado. Nimaga? Katta bo'lgani uchunmi? Juda ko'p edilar-da. Ha, bo'lishi mumkin, bo'lishi mumkin. Ya unaqa bo'ladigan bo'lsa, Jahongir Pozilxonov traktor. Unaqa traktor. Ya'ni 200 metr yuradimi yo'qmi, ovozi butun olamni buzadi. Ha, to'g'ri. Bo'lmasam Adham Soliyev Nexia. Voy, nimaga? Ey, Qashqadaryodan Surxondaryoga taksi qiladi-da, aka. Ha, bo'lishi mumkin, bo'lishi mumkin. Ha, unaqa de Ilhom Farmonov Tiko. Kichkina bo'lgani uchun? Yo'q, bir paytlar zo'r edi, hozir ko'rinmay ketdi. He, unda Ozodbek Nazarbekov Spark. Voy? Ozodbek Nazarbekov Spark? Spark. Nimaga? Endi to'yga chaqirmoqchi bo'lsang, 9 oy oldin pulni berib qo'yasan. Shunda ham kutib o'tirasan, keladimi, yo'qmi deb. Bo'lishi mumkin. Alisher Fayz kim? Alisher Fayz unda Matiz. Qanaqasiga Matiz? Endi Sparkga pul yetmasa Matizda. Unaqa bo'ladigan bo'lsa Mango Malibu. Mango Malibu? Malibu. Narxi osmon, ovozi chiqmaydi. To'g'ri. Muniza Rizayeva Damas. Damas? Qanaqasiga Muniza? Damas orqasiga o'tirganmisan? Ha, o'tirganman. Yomonlikida. Ha, yomonlikida, yomonlikida. Unaqada Bobur Bobomurod Moskvich. Nimaga Moskvich? Xizmatini qilib olgan, hurmati uchun turibdi. Mavluda Asalxo'jayman tanisizlarmi? Xo'sh. Dagan. Nimaga Dagan? Turkiyada chiqadi, faqat O'zbekistonda aylanadi. Ya, Mavluda Asalxo'jayeva Dagan emas. Sevinch Mo'minova Dagan. Nimaga? Sahnaga chiqib, Dagan bo'ladi. Farhod Shirin bor-u? Farhod Shirin. Oldin Matiskila bo'ladi, lyulkalik. Xo'sh. Rulda Farhod. Xo'sh. Lyulkada Shirin o'tiribdi, boshida kaska bilan. Bobur Bobomurodchi. Bobur Bobomurod orqadan itaryapti ikkalasi. Demak azizlar, o'z sahna ko'rishamiz. Abror aka, to'xtang. Hamma san'atkorlarni o'xshatdik, lekin biz-chi, Comedy UZ. Avtobus. Nimaga? Nimaga oke? Xalqnikida. Assalomu alaykum, yana bir bor. Azizlar, ana endi qisqa sahna ko'rinishlarimizga o'tamiz va birinchi bo'lib ko'rsatmoqchi bo'lgan hazilimiz, bilasizmi, har xil mamlakatlarda har xil so'rashishlar ekan. Aynan shu so'rashishlarni biz mana bu ovoz yordamida ko'rsatib beramiz. Marhamat, Rossiyada so'rashish, marhamat. Amerikada salomlashish. Va o'zimizda O'zbekistonda. Tayyorgarlik ko'rishini bir tomosha qilamiz.
Xuddi shu holat yigitlarimizda. Başaramadı. Opta oyu ben kettim. Sizin gibi nasıl ki var? Kanda o bozsan şunu da o sevsin. Azizler, bilesinler mi? Hazırı kundi afsus ve nadamatlar bolsun ki ko'pchilik yoshlarimiz bir-birini laqabdan chaqirishi juda ham urf bo'lmoqda va aynan shunaqangi yoshlarni uchrashuvi marhamat. Ha, latta qalay. Nima gap, cho'p? Latta kelmadimi? Latta yo'q, kelmadi latta. Telefon qildingmi? Telefon qildim, o'chiq ekan telefonim. O'chiq ekan. Uyiga qil, damashnisiga qil. Uyiga. Uydadir balkim o'tirgandir latta. Hozir. Alo. Oy soldi. Gaplash, gaplash. Otini bilmayman. Mana bilmayman, latta demaymiz u endi o'g'lingiz uydami, to'g'rimi? Ha, ha. Kechiras, o'g'lingiz uydami? Ha, qaysi biri? O'g'li ko'pchilik ekan. Rostdan. Ha. Voy, nima qilamiz endi? Latta to'g'rimi endi laqabini aytdi, latta uydami? To'g'rimi? Nima bilmayman. Kechiras, latta uydami? Vay, shunaqa demaysizmi? Dadasi sizni chaqirishyapti. Azizlar, ana endi Guldan Asqarsagi ostida o'lim akani sahnaga chaqirsak, marhamat, o'lim aka. Assalomu alaykum, hammaga yaxshi kayfiyat. Shu tempda davom etamiz, kayfiyatlarni ko'taramiz. Demak, birinchi bo'lib aytib bermoqchi bo'lgan qo'shig'imiz azizlar, to'y kuni noto'g'ri sartarosh tanlab qo'ygan bir kiyovning ashulasi, marhamat. Sochlarini fenlar bilan kuydirdilar yor yor, har xil uklatkalar qilib kuldirdilar yor yor, mana endi imijlari hal bo'libdi yor yor. Shunday qilib kuyov to'ra kal bo'libdi yar yar. Yar yar. Bo'ldi, rahmat. Demak, keyingi qo'shig'imiz esa muhabbatning ko'zi ko'r bo'ladi deb nomlanadi. Mani sevgan yorimni Captiva'si bor. Mani sevgan yorimni Captiva'si bor. Chilonzorda qo'yliqda aptekasi bor. Shuncha ovqatni yeydi, qani edi to'ysa, ya uylanardim uyiga propiska qo'ysa. Keyingi qo'shig'imiz esa qizni yigitga qilgan surprizi haqida. Ko'kda varagi bor edi, o'shanda bahor edi. Shu bahordan sen uchun bitta sovg'a bor edi. Va men senga bir gap aytaman, hech kim bilmasin. İkta yedik, üçte bulduk, dadan bölmesin. Cüddeyem zamanevi kelinin koşuğu. İrta bilen turmayman, sigir sağışke ya, sigir sağışke. Rem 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 rem. Çay payini kılmayman, tur yok alışke ya, tur yok alışke. Rem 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 rem. Hadi bu iney vermegin. Manın nirvimge ya, manın nirvimge. Yana uxşap kalmagin aldingi erimge ya, aldingi erimge. Rım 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 rım. Keyingi qo'shig'imiz qassobga qarata aytilgan qo'shiq. Menga yaxshiroq go'sht ber. Kechagidan ham. Kecha berardingda suyaklar tiqib. Bugun turibman, yaxshi go'sht kutib. Atrofingda mol qo'ylar chiroylisan hammadan. Aytgin sen menga qachon tuzukroq go'sht berasan. Sigir yugurgan ortingda ho'kizlar ham juda ko'p. Kel o'shalar oldida shu buzoqni bitta o'p. Olim aka, yaxshi. Endi bir yangilik ham qilaylik aka. Nima qilamiz, xo'sh? Mana bugun misolchi Anvar Sanayevni konserti. Anvar Sanayevni ovoziga o'xshatib bir ashula aytaylik.
Mal qiynamang Abrorjon. Ya qiynalmaysiz aka, bir aytib ko'ring. Bir aytib ko'ring. Harakat qiling. Xatir gulda astada astan, qo'limda qolib ketdim. Sevgim meni xor aylar. Shunaqa? O'xshadi? Rahmat. Demak, endi tasavvur qilamiz. Agar Anvar Sanayev xo'sh Shohruxxonni Lexus yop kiprar, qay birini olib beri. Shoshmasin aytganda qanaqa bo'lar edi? Lexus yop kiprar, qay birini olib berar. Shimishda yoki lazim, yoki bo'lmasa sara. Ana endi Mahmud Novosovni Arqovuldan kelyatdim anqayib. Ana shosh. Buni Anvar akam aytmasin shuni. Aytaversin aka. Uni ustigacha haligi Jasur Umirovni Oysaropa qilib, Oysaropani qizi Jumagulni ham qo'shib yuborasiz aka. Arqovul Jumagul, xo'sh, xo'sh. Arqovul aka yaptim anqayib. Yo'limdan bir ko'z ochdi tong paya. Bizani chun ko'raylasam Kulchamas alkol hayata yalpaya Jumagul Ay sara bana kaza Jumagul Ne mene men sen adin Jumagul Rahman Endi haligi Shahzodani chichiko chiko chiko. Abror, shunchaki ayollarni aralashtirmaylik. Aka, xo'p deng. Xo'p, xo'p. Ey chika, chika sekin sekin qadam bosadi. Ey chika, emaklanib yoqqa yoqqa chopadi. Ey chika. Olmaga qarsaklaringiz. Rahmat.